Open Budget. Akajon, Open Budgetga kelib shundoq bizni maktabga ovoz berib yubordik. Rozi qilaman. Kishiga emas, akajon. Mani maktabimga ovoz berib. 50 000 beraman, aka. 60 000, akajon. 70 000. 80 000. Sen nima birovni savdosiga aralashyapsan, a? Bor, yo'qol. Open Budgetgami? Ha? Menga ham ovoz berib yuboringlar. Siz ham o'qituvchimisiz, singlim? Yo'q, men hamshiraman. Короче, soqqasing kelishsa, butun oilam bilan ovoz beraveraman. Alo, xotin. Nega mani telefonimdan Open Budgetga ovoz berib bo'lmayapti? Nima, mani nomerimni berdingmi? Voy, ahmoq. O'zing telefoningdanchi? Voy, tovuq miya. Voy, jinnimisan sen, kallang joyidan nega unaqa qilasan? Yana bir yilgina sabr qilib ishlasam, pensiyaga chiqib olardim. Rossiyaga ketib yuboraman, o, xotin. Assalomu alaykum, aka. Ana mahallamizga. Ey, yo'q, qani? Xo'p.